Odatda ikki xil rangdagi suyuqlikni bitta idishga solganda bir-biriga aralashib qo'shilib ketadi. Ularni bir-biridan ajratishni endi xayolingizga keltirmasangiz ham bo'ladi. Manaman degan zamonaviy jihozlar ham ikki rangni bir-biridan ajratib bera olmaydi. Ammo yer yuzida shunday bir nuqta borki, u yerda ikki xil suv, chuchuk va sho'r suvlar, ranglari ham bir-biriga o'xshamagan suvlar yonma-yon bir-biriga aralashmasdan oqadi. Ishonmayapsizmi? Mana, o'zingiz ko'ring. Ko'rib turganingiz ushbu mo'jizani olimlar yaqin zamonda aniqlashgan. Siz u bizga tanish bo'lgan janob Kusto esa o'zining Kusto komandasining suv osti sarguzashtlari hujjatli filmida ham bu haqida alohida aytib o'tgan. Mana shu mo'jizani ko'rib, ba'zi bir g'ayridinlar islomni qabul qilganini ham aytishadi. Xo'sh, nima uchun endi ular bu mo'jizani ko'rib islomga kirishgan? Javob Qur'oni Karimda. Wa huwa allazi marajal bahrayni hadha 'azbun furatun wa hadha milhun ujajun wa ja'ala baynahuma barzakhan wa hijran mahjura. U ikki dengizni, bunisini chuchuk shirin, unisini sho'r achchiq qilib oqizib qo'ygan va oralariga ko'rinmas to'siq hamda ochilmas sarhad qilgan zotdir. Hazrat, Alloh taolosini jannati bilan mukofotlasin.